Mamlakatimizda aholi sonining muntazam o'sib borishi, keng ko'lamdagi bunyodkorlik ishlari, iqtisodiyotning tezkor rivoji, elektr energiyasiga bo'lgan talabning ham oshishiga olib keldi. Bu talabni qondirish maqsadida yurtimizda qator ishlar amalga oshirish rejalashtirilgan. Xususan, mamlakatdagi yirik issiqlik elektr stansiyasidan biri bo'lgan Angren issiqlik elektr stansiyasi quvvatlarini modernizatsiya qilish rejalari ham shular jumlasidandir. Muxbirimiz Nigora Elmurodova reportaji shu haqda. Har kuni elektr energiyasidan foydalanamiz. Ayniqsa bugun zamon shiddat bilan rivojlanayotgan bir vaqtda usiz hayotimizni tasavvur etishimiz mushkul. Aslida elektr qanday ishlab chiqariladi? Biz osongina foydalanadigan, ba'zida behuda isrof qiladigan resursning iste'molchilarga yetkazilish jarayonlari qanday amalga oshiriladi? Ijodiy jamoamiz bilan shu kabi savollarga javob olish maqsadida Angren shahri va uning atrofidagi hudud iste'molchilarini, shu jumladan ijtimoiy soha obyektlarini elektr va issiqlik energiyasi bilan ta'minlaydigan Angren issiqlik elektr stansiyasida bo'ldik. Ayni paytda biz Angren issiqlik elektr stansiyasining boshqaruv pultidamiz. Ayni mana shu joyda issiqlik va elektr energiyasi foydalanuvchilarga uzatiladi va bu jarayonlar mutaxassislar tomonidan kecha kunduz nazorat qilib boriladi. Hozir paytda 6-chi mashinamiz 40 MW elektr energiyasi chiqaryapmiz. Shu bilan yana issiqlik energiyasini parli boylerni ustanova qilib berib, u yerdan shaharga issiqlik beryapmiz bu yerdan. Angren issiqlik elektr stansiyasi 1957 yılda qurilgan va biz turgan bu blok 2016 yılda qurib foydalanishga topshirilgan va u 150 MW issiqlik energiyasi ishlab chiqaradi. Elektr stansiya ishlab chiqarishda 4 ta turbo agregat, 5 ta qozon agregati va 1 ta yangi energiya blokdan foydalanadi. Stansiya asosan mahalliy ko'mir yoqilg'ida ishlaydi. Uning asosiy mahsuloti elektr energiyasi hisoblanadi. Mavjud imkoniyatlardan kelib chiqqan holda iste'molchilarga issiqlik energiyasi ham yetkaziladi. Bu ishlab chiqarilgan elektr va issiqlik energiyasi Angren shahri iste'molchilarining talabini 100% ga qoplaydi. Elektr energiyasi, issiqlik energiyasi bu tansiq bo'lgan sababli hozirgi paytgacha biz yangiliklar kiritib, yangi energiya bloklarini ishga qo'yib, elektr energiyani o'z vaqtida yetkazib, ta'minlashga harakat qilyapmiz. Shuning qatorida Angren shahriga issiqlik elektr energiyasini ta'minlayapmiz. Soatiga 3500-3600 tonna suv yetkazib, Angren shahrini issiqlik energiyasini ta'minlamoqdamiz. Stansiyaning 1957 yilda qurilgan bloki ancha eskirgan. Ko'p kuch sarflab kam energiya ishlab chiqaradi. Shu maqsadda zamon talablariga javob beradigan energiya samarador texnologiyalarini joriy etish choralari ko'rilmoqda. 2024-2025 yillarda Angren issiqlik elektr stansiyasida ikkita zamonaviy, har birining quvvati 300 MW'dan bo'lgan ikkita yangi ko'mir yoqilg'isida ishlaydigan energiya bloklar qurilishi rejalashtirilgan. Yangi quvvatlar ishga tushirilgandan so'ng stansiyadagi eski qurilmalar bosqich foydalanishdan chiqariladi. Nigora Elmurodova, Azimjon Qahramonov, Abror Yo'ldoshev, Zamon informatsion dasturi uchun.